Rossiyaning Airbus A321 samolyotida halok bo'lganlar Sankt-Peterburg shahriga olib kelindi. Ularni olib kelishga Favqulodda holatlar ministerligining Il-76 samolyoti Qayerga yuborilgan. Halokatda qurbon bo'lganlarni tanish jarayoni Peterburgda bo'lib o'tadi. Eslatib o'tsak, A321 samolyoti 31 oktyabr kuni ertalab Misrning Sharm-el-Sheyx kurort shahridan Sankt-Peterburg tomon ketayotib, Sinay yarim orolida halokatga uchragan. Samolyotdagi 224 nafar yo'lovchining barchasi halok bo'lgan. Hozirda halokat sabablarini tekshiruv ishlari davom etmoqda. Somalining Mogadisho shahridagi Sahafi mehmonxonasida qo'poruvchilik sodir bo'ldi. Unda binoning oldidagi mashinaga o'rnatilgan portlovchi modda portlab, so'ngra qurolli hujum boshlangan. Ayrim guvohlarning so'zlariga ko'ra, o'tgan kuni sodir bo'lgan voqeada qurolli kishilar kelib, mehmonxona xodimlariga qarata o'q otishgan. Voqeada 15 ga yaqin kishi halok bo'lgan. Hujum qilgan kishilar politsiya tomonidan yo'q qilinib, qo'poruvchilik Ash-Shabab jangarilar guruhi tomonidan uyushtirilgani ma'lum bo'ldi. O'lkada mazkur guruh terrorchilari tez-tez qo'poruvchilik uyushtirib, qurolli to'qnashuvlar sodir qilishmoqda. Turkiyaning Mardin provinsiyasida portlash sodir bo'ldi. Unda Suriya bilan chegaradosh hududdagi Nusaybin shahridagi aholi istiqomat qiladigan joylarning birida avtomashina portlab, savdo markazida yong'in chiqqan. Voqeada 20 ga yaqin kishi turli tan jarohatlari bilan mahalliy kasalxonaga olib kelingan. Ularning ayrimlari portlashdan, ayrimlari esa savdo markazidagi yong'indan jabrlanishgan. Portlash o'tgan dam olish kuni kechki payt sodir bo'lgan. Hozirda voqea sabablari o'rganilmoqda.